Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Yangicha mashina ko'rsatamiz hozir. Faqatgina videoni oxirigacha ko'rib, tushunib olasizlar degan umiddamiz. Videoda o'tkazmasdan ko'rsalaring tushunasizlar. Siroj akam bilan birgalikda bir chiroyli qilib, o'zi kecha ketdim. Yana bir pasta chaqirishdi mana, ya'ni yangi mashina. O'zbekistonda haqiqatan eng qizig'i narxi juda ham arzon akalar. Menimcha elektromobillar ichida eng arzoni mana shu bo'lsa kerak. Aka, siz obunachilarga so'rayapti. Okeymisanmi arzondan degan mana BYD dunyoga mashhur brend aka. Dunyoni portlatib yuborgan brend. Nima kerak yana aka? Video juda ham ajoyib. Lekin hozir videoni olishdan oldin bitta minib ko'rdim. Vashim dahshat ekan. Endi maqtab, sen maqtavorasan, maqtavorasan, aldiysan deganlarga bir ko'rsatamiz ham. Hozir chiroyli qilib obzor qilib beraylik narx-navo haqida, keyin sizlarga bir minib ham ko'rsatib qo'yamiz. Mazza yo menisha. Narxi juda ham premium aka. Zo'r. Bemal odamlar xohlagan narxda sotib olishlar mumkin bo'lgan mashinamiz. Eng qizig'i dunyoga mashhur bo'lgan o'sha Tesladan hozirgi kunda o'tib ketgan mana bunda o'rinda turgan mashina. BYD. BYD do'stlar. Butun dunyo mashhur qilayotgan mashinalardan bitta. Mana buni qaranglar. Bu obshiga yetadi-ya? Obshiga. Mana aka, mana. Qarang qanaqa. Ha. Obshiga yetadi. Ya'ni dvornik, oyna dvornikidan boshlab yubordik sizlarga, endi iloji yo'q. Xo'p, faralari keldigan bo'lsak aka, nima deysiz? Faralari LEDdan joylashtirilgan aka, bemalol ko'rishingiz mumkin. Bu pavrotnikmi bu aka? Pavrotniklari bu aka, yoqib ko'rsatayim sizga. Ha, bitta ko'rsatingchi? Ha, mayli. Siz uchun. Akalar, menimcha. Aka, O'zbekiston, O'zbek segmentda, auditoriyasida faqat yo'q bu. Bu yo'q-a? O'zbekiston ichida yo'q. O'zbekistonda nomer 1 bo'lib turibdi, ya'ni birinchi kelib turgan avtomobil akalar. Endi biz ko'rsataveramiz, sotib olish o'zlaringa bog'liq. Mana pavrotniklar. Ko'ringlar. Bu nima ma'nosi? LED farami bu-ya? Aka, LEDlari ham bor, xolos bor. BYD'ni bilasiz-ku. Yonishini ko'rasizmi? Qanaqa? Chiroyli bo'lib yonyapti. Qarang, mana yerda, bu yerda addendi, bu yerda addendi. Bu haliga kunduzi o'zi avtomatik yonib turgan qonda, ha? Ha, o'zi yonib turibdi buni. Lekin eng qizig'i, rulni burganda kamera o'sha qarab burgan, ashisiga mazza qilyapti lekin. Ha, gap yo'q. Aka, nima qilsa ham bor-ku mashinamiz. BYD mashinasida. Aka, birinchi motorni ko'rsatmaysizmi? Motorini bo'ldi, ko'rsatamiz, keling. Motor bormi bunda o'zi? Motor bo'lamiz bunda? Siz uchun aka, eksklyuziv. Eng qizig'i, akalar, bitta do ochilmaydi bu mashina, shuni ham aytib ketdim. Shunaqa, shunaqa. Bu mashinamiz o'sha xo'p, zashita, bezopasnost o'ylagan holatda 2 marta tortishi kerak. Kruchokini faqat o'shandagina ochiladi. Ya'ni yosh bolalar tegib yuborishi mumkin o'shanaqa hisobiga. Albatta, aka. Xo'p. Nimalar ko'ryapsiz bu yerda? Bering savolni men qo'ldan akkumulyator. Xo'p. Qo'shimcha akkumulyatorimiz ham bo'ladi. Har bitta elektrokaramizda bor bu narsa. Mana bu narsa nima unda? Bu batareykamiz akajon. Ha, batareykamiz kirib chiqib turadi. Ha, tak. Bu endi nima? Bu akajon, hozir ichkari desangiz, konditsioner vahshi mazza. Ha, shunigami bu? Ha, gap yo'q. O'shandan bu aka. Mana bu narsa nima mana bu? Sovutish. Abezmi bu? Xo'p, bu yerda abez tizimi joylashtirilgan aka. Abshim katta yo'q abez, ha? BYD bu aka. Meni kobaltimda abezdan ham katta ekan akalar, kassig'imi. Sizniki mana bunaqa. Ha, shunaqa. Sizniki ham shunaqa lekin. Ha, gap. Bu qarang, hozir shu mana shu akkumulyator bor xolos. Albatta, albatta. Tagida yo'qmi hech narsa? Tagida hozirlikcha men to'g'risiysam tagini yotib ko'rmadim. Xo'p, qancha zaryad oladi bu? Akajon, bu har xil. O'sha misol uchun bir kun kechqurun qo'yadigan medlenni zaryadkamiz bor va undan keyin bizlarda быстрый zaryadkamiz bor. Oilaviy sharoitda. Oilaviy sharoitda mana bu быстрый zaryadkamiz aka, o'sha tok borlarda qo'yishingiz mumkin, mana bu medlenni zaryadka. Bu 20%dan 80%gacha ko'taradi. Xo'p, где-то 1 soat, 1 soat 20 minutlarda bemalol to'ldirib ketishingiz mumkin. Va bitta zaryadka bilan qancha yuradi deydigan bo'lsangiz, mashinani sekin oldiga haydab o'zingiz olib o'ting, keyin qaytarib chiqarasiz. Men davom ettiraman gapimni. Xo'p. Hurmatli obunachilar. Mashinani ko'ringlar, hozir ko'rasizlar. Ha, aka, bir mazza qilib haydasin. Ana. Startni bitta ezdim, xolos. Mashina avtomatik yondi uji. Endi bitta zadnik uramiz. Ha. Mana. Mana buni qarang. Zatulloh, qarang mashinani. Yengilligini qarang. Xo'p, endi oldiga olamiz. Mana. Bunday qilamiz, bo'ldi. Shuni mana bu yerga tiqib yuboramiz hozir. Rulni qarang, yumshoqligini qarang. Mana buni qarang. Mana. Buni qarang. Hoba, hop. Ketdi mashina. Eng qizig'i ruli ham dahshat. И mana bu eng avtomatni nimasini qarang buni. Avtomat ko'rasizmi mana? Hop, zadnik uraman mana. Mana zadnik urdi mana. Uje ko'rsatyapti uje qayerga burilishimni. Hech qayerga burma deyapti. Shu holatda kelaver deyapti mana. Mana hech qayerga burgani yo'q, rulni mana.
Şu holatni olib kelyapman mana o'zini holatida. Akam ichkaridan gapiryaptilar, lekin men hozir tashqaridan ko'ryapman, zadni bosyaptilar-ku. Shunaqangi chiroyli yon turdi buni faralari. Ana bir qarang. Ana orqada odam bo'lsa, sirasi nima qilyapti? I buni sirasi joyiga qaytaraman. Bitta esa o'zi avtomatik mana joyiga qaytadi. Start tezib qo'yamiz chunki o'chirib qo'yamiz ana start stop. Siz faqat gapirib berasiz, tushkingiz kelmay qoldi mashinada. Mashina haqiqatan vaqtim zo'r ekan. Mana telefon nimadan emas, lekin telefon bo'zimizdan. Keling, tashqi ko'rinishini bitta ko'rsataylik, keyin so'rayman. Tez-tez binaylik buni, dahshat. Akalar, tavsiya qilaman, sog' bo'ling. Xo'p, tavsiya qilaman bu mashinani olishga. Yolg'ondan tavsiya qilasizmi, rostdanmi? Jaydari chayting. Haqiqiy jaydari mashina akalar. Haqiqiy 400 km yuradi dedingizmi? Ha. Yetadi 400 km akalar. Aka 300 km'ligi bor, 400 km'ligi bor. Pulida ozina razni saqladi, bizlarda 400 km'lik ekan. Bu ko'p yuradi qani. Ha, shunaqa. Xohlasa 300 km yuradi qani ham bor. Bor. Xo'p, mana bu yerda qoladik-a, buni ko'rsatdik. Buni ko'rsatdik. Qarang, oilaviy sharoitda bu haliga o'zimizdan ertamatan kechqurun boribmiz, sotib qo'yib, ha? Qo'yadi. Ertalab. Faza kerakmi bunga uyga ham? Yo'q. Oddiy razvedkaga sotib qo'yiladi bu. Ha. Bundan keyin siz mashinangizda mana bu narsa yo'q. Yo'q. Yo'q, bilasizmi bu nima? Bu tosh otiladi, boshqa qilinadi, o'shanaqa paytda qiriladi-ku. O'shani olish uchun qiring. Mana bu, ha? Bizning priyamoy o'zi nimani o'zi? Baloni 16 lik balon joylashtirilgan quyma diskalarimizga joylashtirilgan eng ajoyib narsalardan bittasi, yana BYD'ning ustunlik taraflaridan bittasi, ham oldida tormoz tizimasi ekan va orqasidagi orqasini ham ko'rsating. Gapim yolg'on bo'lsa, ham oldi, ham orqa. Abiz bo'lgandan keyin har bir oldi orqa ishlaydi. I bu degani tormoz tizimasiga hech qanaqa shubha qoldirmaysiz. Chunki eng asosan akalar mashina yurganidan birinchi o'rin tormoz deb o'ylayman. Keyingi manga yoqadigan jihat albatta, albatta tormoz vaqti juda. Qani? Mana, buni ko'ring. Yo'q, bu tarafdan ko'ra olmaysiz. Faqat shu yerdan ko'rasiz. Nimani ko'rsatmoqchisiz, qani? Hozir sizda qora ekan, menda oqshim. Mana hozir mashinalar hozir iflos yoki bizning qo'limizda. Yomg'irda. Yomg'irda iflos bo'ladi. Mana mashinalar yaxshi ko'radigan jihati. Keling. Mana bu yerimizda bizlarda ofitsialni zashta bilan zashta qilingan o'zi. Ha, bizni mashinalarda yo'q, haqiqatan to'g'ri. Ha, endi chiqsangiz, oyog'ida loy bo'lib qoladi joyda. Loy bo'ladi, loy bo'ladi, dabdala bo'ladi. Qarachi, har kun yengam keyin sizni burchakka qo'yadi. Da, ana bu. Shuning uchun men ham har kun turamanda, har kun gap eshitaman. O'rganinglar akalar. Gap yo'q. Hazil do'stlar, bu hazil albatta. Eng qizig'i akalar, keng mashinamiz, juda ham keng, koja. Yana sidinalari polni koja, 3 kishi bemalol qiynalmasdan, qisilmasdan ketasizlar. Sportivni mana sidinalar qo'yilgan akalar. To'g'rimi aka? Albatta. Yana bitta narsasi, mana bu yerda ko'rib o'tishimiz mumkin. Yurgandan keyin, keling, men siz bilan bitta yurgandan keyin ham video qilamiz, ko'chada, shahar ichida qanaqa yuradi mashina. Bo'ldi, xo'p. Udobstvolar qanaqa? Mana bu yerlar ham Mustangdan yoki bo'lmasam o'zini Han versiyasidan olingan. Qo'shimchasiga? Qo'shimchasiga, da. O'zi BYD ko'pincha aytib o'taman, men BYD kompaniyasini dizayneri ilhomlanadi. Har bitta dizayner nimadandir ilhomlanadi. BYD kompaniyasining dizayneri asosan dengizdan. Umuman ilhomlanadi. Bir qarasangiz, u olgan boyagi skatlardan, nimalardandir, o'shanaqa ilhomlanib har xil dizaynlar qiladi. Juda ham chiroyli. Ko'rdingizmi, bunda o'rtasida emas, yon tarafda. Yonida. Uni ko'rsatib qo'yibdi ana. Ha, yon tarafda joylashgan. Chunki o'rtasida kamera bor, do'stlar. Ha, mana kamerasi, bu zadni kamera. Orqani polni olib berib turadi. Boya ko'rdingizki, orqa yurganingizda zadni yonga bo'lishi kerak. Zadni chotki ishlaydi. Yo, orqani biz ko'rmadik, lekin orqada ko'rsatib turibdi o'zi. O'ngga, chapga, uje xavsisi, faktoringlari sirasi uje ishga kirdi. Siz o'tdingizmi? Sirasi bilindi. Gapirib tashladi. Ha. Orqasida nimalar bor endi? Orqasida qo'shimchasiga. Orqasida siz so'rayotgan boyagi musulmon podarka sifatida beriladi. Zaryadnik. Zaryadnik uyda bemalol zaryadka qilishingiz mumkin. Agarda siz uzoq yo'lga chiqmaydigan bo'lsangiz, do'stlar, men shaxsan tavsiya qilaman, bemalol uyda kechqurun zaryadka qo'ysangiz bo'ladi. Endi ko'pchilik bilmadim, qanaqa yuradi, lekin men bir kunda 300-400 km yo'l bosa olmayman. Ertalabdan kechqurungacha ham bosa olmaysiz. Haydasam ham. Lekin men bir kunda kerak bo'lsa, akalar, 1000 km yuraman. Men sizga ishonaman, chunki bu inson ko'rsatmasa xalos qilaman. Bor gap yo'q. Yoshlikda tarsillatib ishlash kerak dedi, qoyil ishlayaptilar. Bizni shior shunaqa akalar. Xo'p, orqasida mana kichkinagina bagajchasi bor. O'zingizga yarasha, ya'ni bitta oilaga bemalol yetadi. Uzoq yo'lga yuradigan bo'lsangiz ham, somka, pomka, xullas shunga o'xshagan narsalarni ham qo'ysangiz bo'ladi. Bu nimaga endi buni ko'rsatib qo'ydim, tushunmadim shuni lekin. Do'stlar, bu degani siz bemalol mana rasmda ham ko'rsatib qo'yibdi. Mabodo mashinangizni g'ildiraklarda qanday mayda teshishlar bo'ladigan bo'lsa, bu mana ko'rsatgan rasmda o'zi yamaydi. O'zi yamaydi. O'zi yamab ketadi.
Bu Xitoyliklar vaxtı borbaki. Xitoyliklar. Korobkadan mı borak? Texnika sistemasını vaxtı bo'lib tashlayapti. Bu mana bu bistri zaryadkamizga yordamchilari bu yerda. Qo'shimcha kabellar, ha? Qo'shimcha kabel. Lekin mashinaning o'ziniki shu. Endi nima sotib olishga hojat yo'q. Hech narsa kerak emas. Bu mashinamizni olganimizdan keyin ham albatta sergiliğe karar bir gürü şartı masak ya. Salonda siz ettiniz mi etmediniz mi? Aha. Bilmiyorum ben bir katar gelin. Merhamet siz bir oturup korusunu bu çiz mümkün. Siz oturayım siz. Merhamet siz hürmetiniz var. Minip getkim gibi korattı bunu. Yok böyle bir kubar yok. Hop. Bu kağıtlar kaysın da kimdi kim? Ne mani ki bu? Eğer şimdi adamda maşına kubbosa şuna kabalar. Yani siz kağıtlarız da siz tutmaz. Kağıt kubbosa maşına kubbolardı yani gap şu. Kelin bo'lsa oldidan bu eshikdan boshlab boramiz. Eshikdan boshlaydigan bo'lsa bizarda bu yerda narxi yarasha babirgan plastmassa qilingan va undan tashqari bu yerlardan mato tortilgan bu yerda bo'ladigan bo'lsa do'stlar bu anaka alyuminiyadan qilingan. Chiroyli qilingan hammasi dizaynerlar tomonidan. Aha. Bozorga bormaysiz deganlar masalalardan bir nechtasini sanab beraman aka. Hop. Tayyor o'zimizda bor, mavjud. Mana ko'rib o'tishingiz mumkin. Tayyor turibdi. O'zi bu nimasi bor ekanda, puliga bor ekanda. Puliga bor. Puliga bor. Sergiliga bormaysiz. Sergiliga bor, ya'ni puliga olishingiz shart emas. Shart emas. I, mana bu chilapdan nima ham olib yotmaysiz. Chihol. O'zi koja. Men aytdim-ku hozir, Spartakning koja bu shu. Mana oddiy misol, orqalari ham polni koja. Yaxshisa anaka prostoriy emas. Albatta, va undan keyin roligizga ham borib koja qildirib yotmaysiz. Qo'shimchasiga qarang. Hamma yo'g'i. Hamma yo'g'i. Hammasi shu narxi ichida aka. Hamma shuna. Monitor chaqirayman. Dahshat. I ikkita. Bu yoqda ham, i bu yoqda ham. Bemalol. Bu yerda aytmagan joylarni aytib o'tib ketaman. Chiroq, ya'ni pult orqali qulplagingiz avtomatik eshik topkasi chiroq. Bu yerda srednicha kolonkachasi bor. Bu yerda kattakon basovoy kolonkachasi bor. Bemalol audio sistema bilan jihozlangan. Mana bu yerda emblemalar bor, chiroqlari. I plus bu yoqiga kelsak, multirol muzika, puzika shunga o'xshagan telefonni ulab olsangiz ham bemalol Bluetooth orqali gaplashib ketsangiz bo'ladi. Bu nima mana bu? Aka, bu yerda siz pulse kontrolni ko'rishingiz mumkin, monitor aylantirish, shanakalar. Shu yerda bor mana monitor. Keyin bitta ko'rsatamiz. Sistemasi bor va bular versiyasiga qarab turib, birinchi, ikkinchi, uchinchi versiyasiga qarab turib ishlash-ishlamasligi o'shalarga bog'liq ekan. Qo'shimcha qo'yilib ketaveradi. Albatta, undan tashqari bizlarda bezprovodnoy zaryadchik. Hozir juda ham populyarni kerak bo'ladigan narsalardan. Har bitta mashinada? Har bitta mashinada bor. Vudruk bezprovodni zaryadchikda mashinangiz telefoningiz zaryad olmaydigan bo'lsa, hatto qo'shimcha zaryad. Ha, bu yoqda qo'shimchasi. Qo'shimchasi. Yo'q, yo'q, menga anaqa antiradarimga kerak deydigan bo'lsangiz, bu yerda 12 voltlik zaryad. Aha. Bemalol foydalanishingiz mumkin. Va undan tashqari, albatta o'zimizda mayda-chuyda narsalar bo'ladi, pastida ham joy bor, barchasi bor. Kichkinagina mashinaning ichida shuncha narsa bor ekan. Albatta. Bu tarafda bardachokimiz ham o'ziga yarasha, mana hamma narsa joylashtirishingiz mumkin bo'ladi. Menga juda ham yoqqan taraflardan yana bittasini aytaman. Man ko'rsatasiz sizni. Bo'l. Kelishsin. Xo'p. Tire bike. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Ha, orqada ham bor. 5 ta, 6 ta, 7 ta. Marhamat. 8 ta. Nima kerak yana? Qanaqa bezopasnost? Endi chet elda mashinasida insonni birinchi o'rinda himoya qiladi mana. Bu 8 ta, bu azlagan emas-da. Bular hammasi ishlaydi 100%. Xo'p, chiroqlar bu yerda, mikrofon ham shu yerda. Gapirsangiz bo'lmaydi, ya'ni Bluetooth orqali gaplashishingiz ham mumkin. Ya'ni telefonda chuqurlab bunaqa narsa. Bu yerga qarang, displeylarda ichida bu xarita, parita degan narsalar ham bor ichida. Aka, bunga hamma narsa ustunlikni qilsa bo'ladi. Bu Android-da endi, to'g'rimi? Android, BYD-ning hamma narsasini ustunlikni qilsa bo'ladi. Konditsioner bor. Quriladi, konditsioner bor. Sidina qiziydi. Albatta, va undan tashqari boyagi muzli yo'llarda yurish anaqa. Rejimlari ham bor qo'shimchasiga. Laboylar ham, ya'ni oldi oynaklari, polni qiziydi ki mana oldi orqa qiziydi. Menimcha sidirani sovutadi ham u modelda. Eng qizig'i avtomatni mana bu knopkasiga ishqoz bo'ldi mana. Uni qarang. Bu knopkasidan tashqari men ishqoz bo'lganim. Menga ham to'g'risi Izzatlo ko'rsatib o'tdi. Mana uni topa olmadim-da men. Vrusnoyni. Agar yo'q. Yashirib qo'yishgan ya. Mana haligi joy egallaganda ko'p egallamaslik hisobiga, kengroq bo'lish hisobiga hamma yoqda o'rniga qo'yib ketgan buni. Mashinamiz juda minimalizm va juda chiroyli, juda komfort. Aha. Tormoz bosgan holatda. Agarda eshiklarimiz ochiq turadigan bo'lsa, mashina yurmaydi ekan. O'shdi, konditsionerni o'chirib qo'ydim. Aha. Eng qizig'i akalar, mana displeylar yondi. Mana bu knopkani qarang, mana displey. Mana. Ha, u yoqdan ham boshqarsangiz bo'ladi. Plus bu yoqdan ham boshqarsangiz bo'ladi. Bunday qilib ezaman. Bemalol. Bemalol boshqarsangiz bo'ladi.
Ha. Xo'p, mana shunaqa zaryadka da 400 km yuradi. Hozirgi momentda buni tannarxi qana bo'lyapti aka? Gentrani bozordagi tannarxi qancha bo'lyapti? 18 ming dollar. Bozordagi narxi. Yangi paketmi? Paket bo'lish kerak. Lekin 20 ming ham bor Gentra. Lekin bu mashinamiz akason 20 ming. Aha. Tayyor. Salonda turibdi. Nalik. Bu hech qanaqa yurmagan-a? O'chirib ko'ragin buni. Xo'p, startni bittizamiz. Avtomatik yana o'zini joyiga eslab qolish xususiyati bor. Tikka holatda qolib ketmaydi displeyi ham. O'zini holatiga o'chadi mana. Eshik ochiq bo'lsa mana bu yerdan ko'rsatib turadi. Avtomatik bu nimaga tushar ekan? Parkovkaga tushar ekan-da bu, ha? Shunaqa, shunaqa. Avtomatik o'chgandan keyin parkovkaga tushadi ekanlar. Bunda ruchnoy, haliga tort, unaqa narsa yo'q. Xullas, baribir olaman degan insonga iloj borcha qulayliklar aytib o'tib ketdik. Qiziqqanlar bo'lsa ekranda nomer qoldiramiz aka. Qanaqa nomer qoldiramiz? Qaysi nomerlar qoldiramiz aka? Xo'p, 90329 2828 qoldiramiz aka jon. Va undan keyin virtual raqamni qoldiramiz albatta 71 200 48 44 imiz bor, yana bittasi bor. 4644 raqamimiz bor. Bemalol telefon qilsalar bo'ladi aka jon. Bo'ldi, ekranda qoldiramiz. 3ta nomer qoldiramiz, bitta ham bo'lsa akalar bemalol qo'ng'iroq qilib, o'zingizga ma'qul kelganini sotib olishingiz mumkin. Undan tashqari buni yana bitta pozitsiyasi bor. Uning narxi qancha bo'lyapti aka? Xo'p, buni pozitsiyalari ko'p aka. Yo'q, hozir mana menga aytdingiz, 400 km yurdi qolgan bor, 300 km yurdi qolgani bor dedingiz. Bizlarda hozir faqat 400 ligi bor. O'shaning uchun yo'q mashinalarimiz aytib o'tmaylik. Bor, bor to'rsa gap. Hozir narx puliga 20 ming. 20 ming. Xo'p, mashinamiz mana 2 yoki 3 kunda rastamoshkadan chiqadi, kelishadi. 9 da kelsa, 9:25 da mashinani olib chiqib haydab ketaverishadi. Hech qanaqa 25 minut ichida mashinani shunday olib chiqib haydab ketaverishadi. 25 minut ichida ekanlar, pasport olib kelasiz. 25 minutga borsa. Endi bunda hozir masalan notaris fataris bo'lmaydi, siraz nomiga o'tadi, bo'ldi. To'lovni qiladi, siraz mashinani minib ketadi. Men endi grub aytayapman-da, gruba deb aytaman. Ha, endi plus minusi bor ekanlar, o'shaning uchun bemalol kelib sotib olsalaring bo'ladi. Bundan tashqari boshqacha jitavor so'lislarmi, hammasi mashinalar bor. Hozir teng bo'lib mashinani kerib kirib kelishi juda ham tez bo'ldi. Ya'ni tezlashyapti. Iloj boricha xalqimizga kerakli avtomobillarni Tashkent Motors harakat qilyapti, ya'ni topib olib kelib, ya'ni zakazlaringa binoan hammasi. Aka, eslaysizmi, o'zingiz ham aytganingiz bir anaqaroq xalqimizga yaqinroq, arzonroq mashina degandingiz. Albatta. Albatta, 45 ming, 43 ming dollarlarga inomarka ko'rsatib yurgan paytinda, ya'ni elektromobil. Mana hozir menimcha hamma sharoiti bor ekanlar. Hamma sharoiti bor, bagaj bor, yarimidan konditsioner bor. Eng qizig'i mana qarang, orqasiga ham bitta o'tirib ko'rsatib qo'y, mana. Orqasini ochaman. BYD aka. Bu BYD aka. Orqani qaranglar, orqasi ham mana. Keng, ham eshik ochilishi ham. Mana qaranglar, mana. Qancha masofa bor bundan keyin ham. Bemalol yotib, mana tepasi ham. Endi tepasi aniq o'zi. Da. Mana, qandoq his qilyapsiz siz? Mashina o'tirish qandoq? Vashim komfort. Mana buni qarang. Nimalar quchoqlab turibdimi, masa ko'rdim. Sedan ham xuddi o'shanday. Bemalol bunda eng qizig'i oilaviy sharoitga minsangiz ham bo'ladi. Juda xavfsizroq mashina mana. Mana hozir o'tiradi, mana ko'rasiz. O'tiribsiz. Ana buni qarang. Kosha baribir koshada mana. Hidini qarang buni, ya. Yangi mashina hidida. Mana bu yerga kiyim bilmay ilib qo'ysangiz bo'ladi. Ruchka u yoqda, bu yoqda. Endi hamma narsani bu yerda qo'shimcha nimalari bor. Karmonlar, ya'ni cho'ntak. Bu yerga orqada bir narsalar qo'yib ketsangiz bo'ladi. Xullas, hammaga kerakli mashina iloj boricha sizlar ko'rsatish harakatida men mana bu yerda ham kichkinagina bakchasi bor, ya'ni bir narsa bakalashga, makalashga shunga o'xshagan narsalar qo'ysangiz bo'ladi. Oynaklar polni elektriski churib, ko'tarib, hech qanaqa ortiqcha pul rasxod qilmaysiz. Bunga uje pul sarflashdi, umuman kerak yo'q. Nima dedingiz aka? Albatta, albatta. Ekranda nomer qoldiramiz, bemalol qo'ng'iroq qilib, zakaz berishlaring yoki minib ketishlaring mumkin. Hozir nalichinda dalli momentda turibdi. Nechini ko'rsatdingiz? Yo'q. Tik kelib turibdi. Aha. Mashina ochib yopib ketaveradi. Shu yerdan. Ha, shu yer o'zi. Ha, uje bu yerda bor. Tamam. Gap yo'q, lekin qo'shimcha funksiyalari juda ham ortiq. Gapirsa gap ko'payib ketadi. O'shaning uchun kelinglar, tushunmagan savollaring bo'lsa ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib bemalol ma'lumot olishlaring mumkin. Hammaga omad tilaymiz. Sizga ham rahmat aka. Sog' bo'lasiz. Xo'p. Rahmat katta.